sportzalchilar oz so'kishadi. Sababi sportzalga borishdan oldin to'lovi bor. 5-6 million to'lash kerak. 5-6 millionga akalar mana zo'rlari bor akalar. Faqat videoda o'tkizmasdan ko'rib turasizlar. Sportzalchilar so'kmanglar, iltimos endi bu ham biznes, nima qilaylik? 5-6 millionlarga ov olib, hamyoqda shug'ullanib, mana press bor, bittalikdi. To'rttaga aylantirsalaring bo'ladi. Qiynalmaysizlar, videoda o'tkizmasdan ko'ringlar. Nahnavolarni hamyog'ini aytib o'tamiz. Dasakasi bormi, yo'qmi? Ayollar shug'ullansa bo'ladimi? Bolalar shug'ullansa bo'ladimi? Grijasi borlar. Hamma davo mana shu yerda. Faqat harakat qilib qilsalaring bo'ldi. Xo'p, zanglashi, ko'tarishi, keyin yamoqli, yamoqvasi, turbasi qanaqa, hammasini aytib o'tamiz. Faqat videoda o'tkizmaysizlar. Bittadan like bosib, bizda yangi bo'lsangiz, o'ntalarda qizil pachkasi tugmachasi bor. Bosib qo'ysalaring, xursand bo'lamiz. Mana shu ishlab chiqarish bizneslarni birinchilardan ko'rib olasiz. Endi videomizni boshladik. Assalomu alaykum, Ehson aka, yaxshimisiz aka, charchamasiz, tinchmisiz? Mana shu mikrofonni iloji bo'lsa, sal mandaroqqa qo'yib olsa yaxshiroq bo'ladi. Aka, endi zalchilar meni so'kishi mumkin. 5-6 million abonent to'lab, 3 oydan keyin u pul tugab qoladi. Buni olsa bir umrga qoladi, to'g'rimi aka? Xo'p, mana shu bir vochda mashinadan ketamiz oxirigacha. Nechi xil o'zi pozitsiyasi bor? 8 xil modelimiz bor hozirgi. 8 xil model. Sh1 modeldan Sh8 modelgacha. Polniy funksiya eng ko'p full komplektimiz Sh8 modelimiz bo'ladi. Mana shundan ketsak maylimi? Bu nechi xil nima shug'ullanish turi bor? Men to'g'risi o'zingiz aytib bermadingiz, men sanalmadim, 10 tacha hisobladim, lekin nechtaligini bilmayman. Ko'p, bundan ancha ko'p. Birinchisi boks bo'ladi. Shug'ullanadiganlar o'zi aslan o'zi biladi qanday shug'ullanishni. Birinchi o'rinda masalan turniy bilan brusi bor. Brusni o'zida press qilsa bo'ladi. 3ta. Pastdan shuni qilsa bo'ladi. 4ta. Endi sanab turaveramiz. Buni keyin pog'onalar bor. 8ta pog'onasi bor. Balatlab pastlatib. Ha, shuni aytib o'tinglar, qaranglar, bunday chiqarmayapsizlar, bo'ylaring yetmayapti. Buni olasizlar va pastga qo'yasizlar, qaranglar mana. Bo'ldi, mana bo'y yetish uchun mana oddiy holatda ketaveradi. Juda ham oson. Agar bo'yingiz uzun bo'lsa, yana ham ko'taraverasiz. Agar yosh bolalar bo'lsa, yana ham pasaytirib beraverasiz. Agar undan ham qiynalsa, oyoq qo'yib chiqadigan joylarigacha bor. Axolotda holatda. Keyin bu turniklarga ham ishlaydi, bu turniklarga ham ishlaydi. Aka necha kilo ko'taradi? 200 kiloga garantiya beramiz. Ha. O'zi 250 kiloni ham ko'taradi. Xudo xolasa. 200 kiloga garantiya. Garantiya 200 kiloga garantiya beramiz. Mana o'zimdan kelib bitta videoda yomashda o'tib ketganman, o'zingizni to'xtaganimda mana nerjavinka dedingiz. Xo'p, nerjavinka bo'lsa, u necha kilo ko'taradi? Nerjavinka nozik bo'lmaydimi? Yo'q, buni ham qalin yubqasi bo'ladi, aka. Biz qalinrog'idan ishlatamiz. U hali mebellarga o'tib qoladi. Ulardan ishlatmaymiz biz. Bu haqiqiy Xitoydan kelgan originali. Qalinidan bunga garantiya beramiz. Masalan, mana shu 200 kiloni ko'taradi, mana shu joy. Garantiya. Masalan, shuncha yildan beri tashdi 2000 tadan oshib sotib oldik buni turniy brus. Hali muammo bo'lgani yo'q, xudoga shukr. Xo'p, endi bu mana press turni, mana oyoqdagi arjimani, to'g'rimi? Arjimani, mana bu narsalar nima? Bu yerda trosli silovoy trenajyorimiz. Tevadan tortib shug'ullansa ham bo'laveradi, pastdan tortib shug'ullansa ham bo'laveradi. Mana shu narsalarini mana 2-3 qo'li bor, uzuni, kaltasi, mana 2 qo'lni ushlab tortadiganlari bor. Ular chiqarib, mana mana shu joyga ilib turib, pastdan ham tortib shug'ullanaveradi, tevadan tortib ham shug'ullansa bo'laveradi. Demak, hozir bu tortib chiqaveradi? Ha, chiqaveradi. Endi mana video uchun ko'rsatib beryapman. Demak, mana aytgan nimanidir ham baylab olib, qo'lda torsa ham bo'laveradi. Shunaqa. 80 kilo toshi bor bu yerda, 8ta mana 10 kilodan toshi bor. O'zgartirsa bo'ladi. O'zgartirib, mana qaytiga xolasa kirgizib, bemalol. Endi og'irlashib ketsa kerak endi. Yo'q. Yo'q. Shu ketsa qachib ketaman ta. Zo'r. Ham uyga kelgan asosiy savolni bering. Nechiga necha joy egallaydi? Komplekt bo'lsa mana shu. Xo'p, bu o'rtacha minimum 3-3 joyga o'rtacha tushadi. To'rga to'r zo'r. Ha, eng kamida 3-3 bo'lsa yaxshi. Bemalol shug'ullangan. Keyin buni yutug'i qaraylarda bitta o'zingiz emas. Mana misol o'zingiz bo'shamasangiz kunduzi ayollar shug'ullanishi mumkin, bolalar shug'ullanishi mumkin. Misol otangiz shug'ullanishi mumkin. Onangiz sport bilan shug'ullangan odam baribir sog'lom bo'laveradi. Uning uchun mana bunaqa kichikrog'ini qo'yib, kattaroqini qo'yib, sekin etapma-etap chiqiladi. Birdaniga emas. Hamma yo'g'i bo'ladi, xudo xolasa. Men tavsiya qilib qolaman. Xo'p, endi toshlar bu 80 kilo dedingiz. Bularichi bular, shtanganiki. Bularda hamma har xil oladi. Ko'pchilik 100 kilo oladi. 100 kilo deganga 100 kilo, 50 kilo deganga 50 kilo. Kilosini alohida o'sha puliga hisoblab berilaveradi.
دخول است. نشکل آوردن. ها ها ها. زور زور. بناهم اتام به اتام. بنا چه تربه دم باشه نه ده. لی یوشکشینه لریه. من اگه بردنی کوی وارده تفسیر کلم میاد. من اتام با. سکین سکین. 5 گن 5 گن 3 گن 3 گن. از لی پرلاژینی لب. اوشان هم ده. آواصل هنی 2 دلار 3 دلاری سات دخول است لب. بول اوشان بنا از شغل انتر وارد اوزه. من ده. پرس لی زور چکی تاده. من اون هستن هم. بو اونیورسال نیست تولم از. آها. بند یاتو آلب شتنگی کوتاریانه شغل نسیم بول اوراده. بو آرکادانه 5 تا پاون هست بور. بله آد بالات لب پاس لب. اتر آلب گنتیل کوتاریانه یا واسم. امت آخر گهت چرو آلب. امت ایلیه گی بور. ایلیه گی نیل پویس ما نو هست کوتار لمن. اتر اترب. ایا خسته بالات تا؟ ایا خسته. آرکاده بیم ولو پرس خسته بول اوراده. پرس خسته بول اوراده. یه دنبالی کوتار و اتر هنر. گنتیل بنشل سیم بولاده. گنتیل اشل سیم بولاده که وقتی که من اون یومالاکتاش دادم که کیرگیز لاده. ایلگه دشمنی چکار لاده؟ آیاکش لوره. اشل سیم بولاده. ها دیم؟ منش اتوریان حالاته آیاکش اشل سیم بولاده. زور کیو بنا سیلر چه ابرازیس کل کورسات بیارمز. آنو تیمر توش لاد بیت از نکویات لاد. آیاکش لاد اتور لاد سیلر. مایل مایل. واد یهنج حالاته کورسات یاب زین ویدیو چون. زور زور. خوب. منش کمپلیکت سراز نه خنده ایکیم بسکتبال نکابیت مون همه اول آب پیتر بال نبینه سپورت بسکتبال اون نسل اینا بالا اوره ده بو کوتاه ده بیامه؟ آه بیم الله خدا خالص بیام گارانتی علی اینی یکی سیم دیگون باقوات اینی دن کویلاد؟ اینی دیگه نه قریله تورا اینی باز حالا که یلم اینیه که چون قامه؟ حتی سیم دیگون یا حالا پیاش دش نسب اومی دیگون یا مقدرش نسب اومی دیگون اینی چون یه آخه دویل علی اینی دن ناتور چون ولش مزه یلم سیم دیگون یه آخه اینی بولاده خوب نرخ نهتی بولاده می؟ نرخ نهتی بولاده خوب باشه تروشه، پولی کامپلیک میشوگلاره، بسکتبال شیت، 80 کیلو تروسی سلوی ترنژورمون زد بولاده، بوده 100 کیلو بولاده، شتنگیم زد. باشه تروشه 8 میلیون 700 میسون بولاده. خوب دست افکس بلند مگنگه؟ دست افکس الله خدا بولاده، دست افکس چونکی خرخل جای مسافه خرخل ده. شونو خسابی که مثلا وادی گل خدا، تاشکین گل خدا، واقع تامانگه الله خدا دست. دیمه آس 8 میلیون 700 دیس؟ 8 میلیون 700 میسون. مشتی نرخه؟ شتی گی نرخه. این بس فرقان اند قوش خرخل ده تو رپش چونی آخرینت بیرسل. این حال است از این کلوب کسیم بوده. بیت لابوی سقده؟ نیجشترسه. دیم الله. این قری. بله اوزه آبار اورناتالاده می‌دونیم سوال چی؟ بله مثلاً بس انتیلردن می‌ریشلیم از مثلاً واخه تامانگه راست کیب جنات کنیم از یکا بارب یه قبیل میگم زیچ کیم نه همه آگه آدم اوزه شو پایت کتی یه آگهن حالا برای آرمانت ما ما بومد بله راست کیت سه برسه آت وقت کیت آد بیم ولا یه قب ما ولی چی میگن جایی است تیفون گل داده ویدیو ابزار لرنه تبر امز کودن که گنت ویدیو ویزیب کلمان چون ترپ امز کرده زور زور این قانی که بعد نمیله با من اتلاع نکوبید من سمت بلندیم که نگاه میاد چی میس بلند نمیله بله ماشون هست نمی بیت تابو اوزم است کار میکنند بو ختای دیگه بو ختای ده شو اونیورسال نیست ولی بیا گنتیل سورا گنلر یا بوتر تو گنتیل شغل نگیم سورا گنلر یا آپی پویگم زن بو گنتیل دی بو هبو نه چپل بو بله من 800 میسون 800 میسون لش تروشه 800 میسون زور خوب منو چی منو یعنی بو نمای گریجاس بولر یه داشت نه بله آره گیان کل آرامزگه گریجاس بولر ماشین داد کپیره دیگه آنلر بر جای داد کپوتره دیگه آنلر گه منو کوتاه دادم سامان سید دیم ولار 150 کیلو بیت ویدیو دیگه خورشتی بولر دیم ولار که چون تام دیشتم ایوم کنی خوب کنی من 100 کیلو ایدم نه چه کیلو گچ کوتاه دادی ابز 150 کیلو گذاشته که ترافیک. مالو تیمر جاسی نمیگلده. آبی هم زد. آبی هست. آب. کیم کات راده. کات رو کات رو شیریم. آه ایلاج بار تکسش کرده. آه. بول. مون کات یا باقیه. آه بس. اینه مون آقای تیمر جاسی. مون آل نداره من. یا تیمس. نمیگی. آه آبی مون. آبی. آقایی له. کت. بسم الله. سلاری چون. آه یلکان قوی ولامس. آه های. نه یا کن آقای میرم هیچ چوب تنی. کل کوی وارسی بولاده بی؟ آه بولاد کوی واری. یه مزه خلاص. نه گلچ کل وار مزه؟ آها. تارتی. من چون میپ دیچه پدی چه گلی دیچه پدی یعنی لیچو. خلاص. برنسی برن سراز کوار یانم چون من دیچه چون میادم. اینه بو از ویدیو دو باشد ایت اول نه اتاق بلند دو دیزه که؟ آه اتاق بلند برنش بیت پاونه یا کویل آدم نکه جایی که؟ آها کی اینکنش پاونه یا کویل؟ دیم باشد نیشیه ماشه برنش پاونه بلند باشد گلرین یهش من گوشه قینال میشنه ماشه سکین سکین یونیم بیت پاونه یکی پاونه یشته پاونه سی باره که
Oxirgisi uni 4-chi pog'onasigacha bor ekan, uni ham qo'yib qo'ysang bo'laveradi. Xo'p, 200 kilo ko'taradi deyapti. 200 kilo, 150 kilo ko'taradi. 150 kilo. Nechi pul bo'lyapti? 1 million 400 ming so'm obunachilarimiz uchun qilib beramiz. Narxga o'zi. 1 million 400 ming so'm. Chetdagi narxi. Bu chi bu? Bu nima bu? Bu begoy daroshkamiz. Ha, bu to'k kerak emasmi bu? Yo, to'k kerak emas bu. Vo, zo'r-ku. He, ketdi. Men hozir menga qarating, menga qarating. Men hozir Quvadan Toshkentga yo'lga chiqdim. Qachon yetib boraman, to'g'risi bilmayman deganlar uchun ekan-da. Yugursa ham bo'ladi? Ha, bemalol yugursa ham bo'ladi. He, qoyili. Nech pul bu? Bu 4 million 500 ming so'm. Daholisa yo'lida qilib kelishtirib beramiz buni ham. Gap yo'q, to'k kerak emas ekan, bo'ldi, svet, vet, gaz, pas farqi yo'q. Shug'ullanish kerak. Eng asosiysi shu. Xo'p, gantellarimiz chi? Nech pulga, nech pulga chi? Gantellarimiz 2 kilodan tortib 32 kilogacha hozirda mavjud. Ha. Nech kilo desa, hammasidan qilib berib tayyorlaymiz. Bu zavodskiy bu. Bu zavodskiy Xitoydiki, bu ko'payib kamayadigan. Ha, ha, almashaveradi. Almashib. Ha. Zo'r. Bu ham bor, nech pul bu? Bu 165 135 dollar. 135 dollar. Mana shu bir donasi. Bir donasi 24 kilo o'pishi bo'ladi. Mana uchi mana ishtanga. Ishtangamidi? Ishtanga. To'g'ri aytdimmi? Nech pul bu? Bu xo'p. Ular kommentariy yozib olsin. Mana akamizga narsa ko'p. To'g'risi eslandi, chiroyli vaqt o'tkazamiz. Keyingisi mana ikkinchi pozitsiyasi. Bunda nima ekan nariga bilan vaqt cho'zib. Bu o'sha 7 modelimiz. Bunda faqat trosli joyida farqi bo'ladi xolos. Ha, mana narigida tosh kamroq bo'ladi. Bunda toshi bo'lmaydi. Nariginda 80 kilo toshi bo'lsa, bunda tosh bo'lmaydi. Toshini alohida sotib olib, yumaloq toshdan. Xolasa bu ishlangan toshi ham tushiradi o'sha yerga. Bu tosh joyiga yumaloq tosh qo'ysa ham bo'laveradi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Demak, tushunarli. Xo'p, bunda faqat ana shu narsa bo'lmaydi xolos. Bu narxi nechi pul? Buni narxi ishtangada 50 kilo toshi bo'ladi. Opshiy hisobda 50 kilo toshi, shu hamma narsa meshoyga ham ichida. Basketbol shiti ham ichida bo'ladi. 5 million 700 ming so'm bo'ladi. Zo'r, zo'r. 5 million 700. Chetdagi narxi yana qaytarib o'tamiz. Bundachi bunda. Bu o'sha 6 modelimiz. Mana bu yerda farqi bo'lar ekan-a bu, ya'ni toshi. Buni ishtangani xolaganini olsa bo'laveradi. Bu prosta paket uchun qo'yib qo'yamiz. Demak, narigilarga ham buni qo'ysa bo'laveradi. Ha, alishtirib xolagan. O'ziga model tanlasa bo'laveradi. Kimdir buni oladi ishtanga, kimdir tekkisini olmoqchi bo'ladi. Shu hamma o'ziga. Bunda, bunda qo'l udobnisiz bor, mana bundan, bunda yerni ko'tarsalaring bo'ladi. Har xil turiga olib uni ko'tarsalaring bo'ladi. Osonroq bo'ladi. Zo'r. Buni narxi nechi pul? Bu meshoksiz 2 million 300 ming so'm. Nima meshoksiz? Meshoga bilan bo'lsa 2 million 600 ming bo'ladi, bunisi bilan 2 million 250 ming. Ha, demak, yana qaranglar, mana shu yerda bu farqlanyapti. Narigi bilan bular o'zi sekin-sekin kamayadi. Narigida tosh bor edi, bunda tosh yo'qoldi. Bunda tosh topib tashab, ya'ni mana nima deylardi? Ular mana shuni kommentariyda yozib qoldilar, buni qo'yib qo'yibdilar. Zo'r. Bolalarga zo'r eng qizig'i. Xo'p, ketdi dalshi. Bunisichi? Bunisi yana ham kamayapti mana mashinasi. Nechi pul bu? Bulimiz 1 million 990 ming so'm. Ha. Mana shu turnigi, brusi, stoli, mana bu yerga ishtanga qo'yib olib, bemalol shug'ullansa bo'ladi. Ishtangasi alohida. Ha. Pulni hisoblab beriladi, adob. Zo'r, endi oldiga o'tib olar ekanmiz, bari hamma yo'q asosiy oldida o'lyapti. Ketdik. Oldiga o'tib olamiz. Endi bitta hozir qasqasi o'z brul pozitsiyasini ajratib bering. Mana boshqa bo'lsa kerak. Aha. Xo'p, bular nechi puldan bular? Mana bulari mashinasi 1 million 500 ming so'm. Aha. Turnik brusi basketbol shiti alohida 500 ming so'm. Ikkovi birga bo'lib 2 million so'm bo'ladi. Ha, ha, ha. Bo'ldi. 2 million so'm. Bular ham 1 million 500 ming so'mdan mana dakansa mana shu ketaveradi bari. Bu bari bir xil hisobda. Ha, bu yog'i shey 2 model, bir xil bir xil modelimiz. Shey 2 model, bu yog'i bir xil naqta bo'lyapti. Buni ham nech pul deya so'z bo'ladi hammasini. Bular 1 million 500 ming so'mdan. Ha. Rangini farqi yo'q. Hamma rangidan qilib beraveramiz, xudo xolasa. Endi aka, mana shu yerda bitta narsani aytib o'taylik. Mabodo sotgan deysa kelsak bo'ladimi? Misol bizni Qirg'izistondan ko'radi, Tojikistondan ko'radi. Sotgani olmoqchi bo'lsa, kelsa bo'ladi. Kelsa bo'ladi, optim narxda qilib beramiz. Optim narxda qilib beradi, kelsa bo'ladi. Buni rangini farqi yo'q ekan, o'zingizga qarab xohlaganingiz. Keyin bitta yo'q, biror narsa bormi misol ulgumaganlaring, chiqqan nima qilganlaring bormidi? Yana nima nimalar bor? Hali biz aytalmagan narsalar. Bu yerda xudo xolasa yaqinda tennisni stol chiqarmoqchi bo'lib turibmiz. Uje chiqadi yaqinda. Narxini aytib ketsak bo'ladimi? Yo, endi chiqqandan keyin. Endi chiqadi. Xullas, videoda ichida agar ungacha video chiqib qolsa, tennisni stol ham bor ekan desalaring, uni ham aytib o'tilaveradi. Akalar, o'zi sizlarga qaysi biri yoqdi? Menga to'g'risi hammasi yoqyapti. Bu o'ziga yarasha. Bunisi ham o'ziga yarasha. Narigisi ham o'ziga yarasha.
همه یه غزور اینه این اساسی سوال خواب کت مثلا که مقنیم تربه لرده دیلیم نمالا پروفیل لرده و آراس یمه هم قویست لیم یا فقط بیتون بولنه یو یو فقط بیتون تیمر لرده اشلت لرده ها ها اشلم اگن ینگ تیمر آل نرده ها یه بیتون کسلیب قوی لرده ایچ قیطه ده اولاق بر نمسی بومید مثلا ستویکه بیت بیتون ستویکه هنه سوار که قل نرده ها این قزقی مقنیل بونه تا بونه همه از اندی ابتشب بول لرده پروس چکاری چوره باخچه ده چکل لندردیو اشی قیل چکاری چوره اویده این چکل لندرسه لین بوله ده لیب باجا بونه آب بیسه لیب بونه آب بیسه نریگینه بونه من اونو از دیم ایاغنه قصوالو یاش بوله هم ایتو از پریس قیله ده حالی که جکشتن کم گرگیم اش یاتو آلب تور مشید تو از ده قیله ده خود توشه ستیل ده بول لرده سکین چکل لندرسه لین بوله ده من اونه که نرسه لرده عجله ده جده قیمت آب بیسه میت که ایاغیزی قوید توره ترنیده باشید ترنیگه باید یتمیسه ترنیگه پس ایترسیز بوله اراده جده قلعیلی لاری که قلعه از بونه همه اونا اتو اتی اگر بز بیرنمگن سوال لر بوسه اگر مزگیش اکران نگی رقم نگی تیفون قلعه ارسل همه سوال لرینگه جواب آلشه اده قلعه مزن که اینچه معلومات بردیه که یعنی اویزی خنقه کب سوال بیرشه اده مثال این کبه کبچلی سوره دیگه آن نرسلر بو یودی چیگه آب کرسن بوله ادم یا مثلا دوم لرگه آب کرسی بوله اندوب سوال بیرشده بیم مالال 8-9 ایتشگه بوله ادم یودی چیگه اره یا تا خانه گچه بیم مالال آب کرسه بوله چونکی پول نیست بور نی بود بیرکه ده یغلب چچلب کریم از پایده شونی چچت ده تام گرگت پویزه هم بوله دیگه آن نرسه توی محل ده حتی که منو نرزه بینگه لرگه چی یغلب چچلب یغلب عجرب همه یو قچره واه زور که من کخشم گینا بوله این بور یعی پول یعنی قلیله نمگه نرزه بینگه هسته یغلب چچلب منم هیت بوت لین قلیله برای چی نرزه بینگه که مو آره لگه سالنگه بول ده همه یو بوشید منو بیم بوشید اصله بول دوش رفتم از که بوشو برده خلاص من تشکر کبچلی سوره دیگه سوال لردم کراسکیاسه کراسکیاسه بزده پاراشکوی کراسکی بولاده یعنی چون چکی کراسکی ماست پاراشکوی پاراشکوی کراسکی 170-180 گرادوسته قزدرلیب پشیرلاده انقدر پسیلاق کراسکی لردن انچه بقوات بولاده بود عشقی نیه خیلی بیرسله علیه منقدر شرق شرق پسیلاق ماست پاراشکوی اوزه کچتونی بولاده اکیلا خودمون که اینچه همه سوال داریم جواب آلی خطا کنچی لامز ازور سوالیم از اگه بس بیارم بگیم سوال لب بوده اکران دیگه تلویزیون کانال گلخواه چکب حالا این سوال این بیشتر ممکن تلگرام واتساپ دارن بیم حالا سوال اینجی جواب آلیش دارن ممکن اگه سعی رحمت سوال بولی سلامت بولی لایک باس بوش استارت باز یه تانیش لارینگه جنات خویله بول دم اند پریس داده یوقات چیله اینده